Ha, qo'shni, assalomu alaykum. Ya va alaykum assalom. Nima harakat? Huzurmisiz? Nima qilyapsiz? Ya, chiroqlari yonmayapti umuman. Hamma yog'ini qarab chiqdim. Mashinanikimi? Elektr setdan qarzingiz bordi. Ye, kalla joyidami? Uni mashinaga nima aloqasi bor? Aloqasi bor aka. Telefoningizni berib turing menga. Ya, odam ustidan kulyapsizmi? Siz oling telefoningizni, ko'ring, men hop dey. Oling, oling Ha, hop, telefoningizni. hop, mana, mana. Kiring to'lovlaringizga. Ha, Kommunalkaga kiring. hop, mana kirdim. Kiring elektr setingizga. Mana elektr set. Ana 30 ming qarz ekansiz. To'lang endi. Va. To'lang, to'lang. Bo'ldi mana. 50 ming to'lab ora qoldi. Endi yoqib ko'ringchi. Ha, bo'ldi. Men nima dedim sizga? Qo'shni, sog' bo'lasiz. Va, endi mashinani chirog'iga ham pul to'layotganmiz-da, ha?